Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh va bugungi videomiz sotiladigan ro'zg'orbob, sifati yaxshi arzon bo'g'ozlarimiz bor, shularni narxini aytib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podilsalar so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsalar, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib qo'ysalar, sizlarga doim videolarimiz borib turadi. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 17-mart 2022-yil. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani. Karnaychi mahallasi. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomerlaringizni oxirida hozir aytib o'tdilar video nomidagi nomerda. Orzon sotadigan akamiz uyiga kelganmiz. Orzon qilib ko'pchilab ketdilar, olib ketishyapti. Xohlasa sizlar mana yaxshi mollar kelgan, orzon qilib ketinglar, ulgurib qolinglar. Birinchi bo'lib oldi tomonni ko'rsatib qo'ysam mollarni yeb bo'pti o'tlarni. O'tlarni ish bo'pti hammasi. Hammasi ish bo'pti mana. Jonivorlar yeb bo'lgan joy payti keldik. Mana shu 5 ta bo'g'ozimiz. Hammasini xonasi kelishdi bilan aytilganlarida. Hammasi xonajini? 3tasi xonaji. Birinchi bo'lib shundan boshladik. Bu ham xonajin ekan-a? Ha. Xonajin yerini sotib qopti. Mesni o'zi qulaqlar qirqilgan. Fermadan chiqqanmi yoki Qirg'izistonnikimi ekan bu? Ha, bu Qirg'izistonnikimi? Ha, ichida. Yerini sotib qopti janoblar. Yuvosh ekan. Mana oq yerdan tutalari ham. Yuvoshligi yuvosh. Ha, tutalari. Tutalari ham katta-katta bo'lib qopti. Ha, 20-25 kunda tug'adi. Kurak chiqolmagan. Kurak yo'q. Kurak yo'q. Xohlasa 1 oy ichida tug'adi, 20-25 kunda tug'adi deyapti. Bu yerim shu 1.25, 1.30 yaqin chiqadigan mol metrlab kelmadik, lekin yeb ichishi sog'lomligi ayb yo'q amol. Yo'q, bitta. Ayb yo'q. Birinchisini tug'adi, kuragi hali yo'q. Shu 1 oy ichida uzoq tug'adi, 25 kun, 20 kunda tug'adi deyildi. Mesni o'zim Qirg'izistondan kelgan bo'g'izlarda. Pulini ish bo'lakan buni. 7.5 kam bo'ldi. 7.5 million kam bo'ldi. 7 million 500 ming so'm bo'xotildi, telefon qilaverasizlar. Yosh, ko'cha, to'sadiyon. Kurak yo'q. Qani ko'rib qo'yaylikchi, ko'rsak. Ko'rsak, qani ko'rib qo'yalamiz, xos. Ha, bo'ldi, endi boshlayman. Kurak chiqargan yo'q. Yo'q, endi tushadi ekan, hali. Tushadi. Endi boshlayapti ekan. Sekin endi tishlari oralar ochilib qopti, hali yo'q kurayi. 1-2 oy ichida chiqsa kerak, kurayi chiqsa ham. Mana ma'lumotlari hamma yo'q aytildi, telefon qilaverasizlar. 7.5 million kam bor, yilini sotib qolgan, sutalari ham oq, yilini ham oq. Orqa tomondan ko'rinish mana. Kam bor, telefon qilaverasizlar. Dastavkalar kelishgan holda bor, ha? Dastavkalar kelishgan holda bor, telefon qilaverasizlar. Mana navbatdagi bog'ozimiz, bu ham xonajin ekan-a? Ha, bu ham xonajin, hozirgi bilan bir xil ekan, lekin ko'rinishi egizachiga ham o'xshaydi janoblar. Bu mesni ekan lekin. Bu mesni. Mesni bo'g'oz, hozirgidan ko'ra ozgina bo'yini ham o'lcha, uzunligi ham uzun. Lekin rang. Qo'rqilar ham keng. Necha oylik bo'g'oz aka bu? Bu 6 oy to'ldi, 7-chi oyga o'tdi. 6 oydan o'tgan. 6 oy. Yuvoshligi yuvosh, ha? Ha, bu ham. 6 oydan o'tgan. Bu ham sotib qoldi. 91-sini tug'adi, yilini sotib boshlagan. Kurak yo'q buni ham, hozirgidan ko'ra yoshi ham buni. Kurak yo'q. Hozirgina lekin uzunroq, hozirgidan ko'ra hozirgidan kattaroq. Mana yildan. Deyar bir xil ekan, hozirgi bilan hamma yo'q bir xil ekan. O'xshaydi ekan, ozgina bo'yi kattalik farqi bor ekan. Oyida farqi bor. Oyida. Bu 2 oydan chiqdi. Bu 20-20. Buni puli nech pul ekan? 7 million. 7 million ekan bu. Hozirgidan katta bu. Ozgina kattaroq. 7 million bu ham o'sadi yomonlardan. Nesni o'zimizning molimiz. Mana telefon qilaverasizlar, 7 million kam bor. Kelishlar ya, telefonda xohlasa. Navbatdagi molimiz, bu ham xonajini. Ha, bu ham xonajin. Bu ham tarixli parodalardan ekan. Mana xonajin birinchisidan tug'adi. Bu hozirgi bilan teng ekan. Ha, bu semiz ham. Semiz eti ham baland ekan lekin hozirgi. Bu necha oylik bo'g'oz? Bu bunga ko'rsatib qo'ydi doktor, 5 oylik chiqdi. 5 oylik teshirildi. Ha. Teshirilgan, doktor teshirgan, 5 oylik aniq xudo xolasa. 91-sidan tug'adi, kuragi bor. Kuragi 2 kurali. 2 kurali, ha. Kuragi 2 kurali, eti boshi yaxshi. Mana orqa tomoni go'sht har xil parodalardan. Qo'qqoqroq xolos ichida. Mana. Shu to'g'ri. Yuvosh, ha? Ha, pis beradi. Yuvoshligi yuvosh. Yuvosh, qo'qqoq. Yeb ichishi sog'lomligi hamma yo'q joyda. Yetvosh baland ekan lekin janoblar. Buni puli nech pul? 6.5 kam. 6 million 500 ming so'm baho aytildi. Telefon qilaverasizlar, tag'illarga ham ko'pchilik qiziqadi. Mol bilish olmagan, olish bilmaydilar, tag'illar ko'payapshar. O'ta qura ekan janoblar, qura ekan. Mana birinchisini tug'adi, bu ham o'sadigan yaxshi variantlardan, tarixiy parodalardan. Ma'lumotlar aytildi. Navbatdagi molimiz bu tuqqan ekan-a bu? Ha, bu tuqqan mollardan. Mesni o'zimizning qoramonlardan. 8 oyga o'tdi bu. 8 oyga o'tgan. Ha, yuvoshligi.
O'tib yuborishgan janavar. Vabshe yuvosh. Bu endi 1.20 atrofida chiqadigan yuvoshligi. Yetvoshi ham yaxshi orqa tomondan mana ko'rinishi. Chandillar ham yaxshi o'zi. Ha, o'q chandillar katta ekan mana orqa tomonda. Qora yerini. Bu kurak nechta? Bu endi 8-tadirda. Kurak 8-ta. 3-chi bolada qoldi. 93 sin tug'adi. Ha. 3 sin tug'adi, 8 oylik bo'g'oz. Yebichi salomligi hamma yo'q joyda bu nima? Ha, hamma yo'q. Yebichi ham yo'q joyda. Pulini chiqib olakan buni. Bu 5.5 chekamdi. Mana 5.500.000 so'm baho etildi. 8 oylik bo'g'oz, xohlasa 1 oyda o'tib yoki 1 oyda tug'ib qolsa 2 ta bo'ladi. Yaxshi variantlar. Xohlasa 45 kunda tug'adi. Mana ma'lumotlar aytildi. Qora mesni o'zimiz mollardan. Navbatdagi yemolimiz bu ham tuqqan variantlardan, ola parodalardan. Mesni ekan bu ham? Ha, o'zimiz. O'zimizning mesni mollardan. Dishlari bunaqa tutaylari katta-katta ekan janavarda. Chandalam zo'r buni. Mana Bunun o tamamından görünüşü yerlerine katta iken o tamamından. Bunun üstü yok hazır. 6 kürayı. Kürayı 6 kürayı. İkincisi de o kadar. Üstü var. Üstü var. Soma yapmış şimdi olsun. Üçü kavu aldı. Evet. Üstten çıkıyor iken fayette. Kürayı yok. 4 aydan aşık çıktı. Teşirin ya. Evet. 4 aydan aşık çıktı bana. Doktor aynı kadar teşirip bugün. Cevap veremeyiz. Tuksa ikincisi de o kadar. Bu ne bir biçisi sağlamlı ki? Ama yok. Hayır yok ama oldu. Pulu ne çıkıyor ki bunu? 6 milyon kanı var. 6 milyon bu kadar edildi. Yebichi salomligi hamma yo'q joyda. Telefon. To'rodan o'tgan bo'g'oz doktor tekshirgan aniqroq xohlasa. Ikkinchisi ham tug'adi, yuragi 6 kurak deyildi. Shuncha ma'lumotlar aytildi. Bo'yi. Bo'yi ham shu 1.25 atrof chiqib qolsa kerak. Shunaqa atrofga chiqib metrab kelmabdim bugun. Shu atrof chiqadi. Eng kichinasini bo'yi mana shuda endi. Shu qora 1.20 atrof chiqib qolsa kerak shu. Qolgan ozgina nuchiroq endi. Mana ma'lumotlar aytilib bo'ldi, telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlaringizga telefon qilsangiz, xohlasa hammasini kam ko'rsatib bor. Bunaqa sifati yaxshilari ham, narada arzonlari ham bor. Kelishtir beriladi, atilgan narxlarda kam ko'rsatib bor. Telefon qilsangiz, mana bo'ladi. Dastavkalar endi kelishilgan holda bo'ladi. Mashina to'lab beriladi. Telefon nomer 88li 338 31 31 ga aloqa qilasizlar, Telegram bor. Uzoq yaqindan yozaverasizlar. Mana shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa obuna olib qo'yinglar, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysalaring, sizlarga birinchilardan bo'lib boradi video, ulgurib qolasizlar olishga. Yaxshi mollar chiqsa, sizlar atayburgan mollar chiqsa, olishga ulgurib qolasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz. Mana ma'lumotlar aytildi, 5 ta bo'g'ozimiz, 2 tasi tuqqan, 3 tasi ko'chat o'sadigan. Bu bo'g'ozlardan mana tarqalamiz. Yaxshi ekan, hamma yo'g'i, yetvoshi ham zo'r ekan. Mana sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ma'lumotlar aytilib bo'ldi menimcha.